koronavirus bilan zararlanish holatlarining ortib borayotgani albatta barchamizni sergak tortiradi 2021 yil 23 mart holatiga ko'ra o'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 119 nafarga ortib 81678 tani tashkil etmoqda joriy yilning 10 fevral kunidan buyon mamlakatimizda covid 19 bilan bog'liq o'lim holati kuzatilmayotgan edi sog'liqni saqlash vazirligining bergan ma'lumotga ko'ra 23 mart sanasida koronavirus infeksiyasini yuqtirgan bemorlardan biri vafot etgan bu esa barchamizdan vaziyatga yanada jiddiyroq qarashimizni belgilangan karantin va cheklov qoidalariga amal qilishimiz shart va zarur ekanligini ko'rsatadi albatta respublika maxsus komissiyasi tomonidan esa joriy yilning birinchi aprelidan e'tiboran mamlakatimizda epidemiologik vaziyatning keskinlashuvini oldini olish maqsadida ommaviy tadbirlar hamda oilaviy marosimlar bilan bog'liq ayrim cheklovlar belgilandi ko'zda tutilgan o'zgarishlar haqida muxbirimiz g'ayrat qurbonov batafsil to'xtaladi karantin choralari yumshatildi degani to'liq odatiy tartibga o'tildi yoki bo'lmasa virus ko'chko'ronni yig'ishtirib biz bilan xayrlashib ketdi degani emas albatta yana oldingidek taralla bedod va befarqlik hatto niqob taqish holatlarining umuman amaldan chiqarib yuborilganligi oramizda bu kasallik bilan bog'liq holatlar yana ortishiga olib keldi bu holatdan to'g'ri xulosa chiqarganlar bor ammo to'y hashamlar konsert tomoshalarining yanada dabdabali tarzda o'tishi virus tarqalishi uchun ham imkoniyat beradi 1 apreldan bu jarayonlar qanday tartibda tashkillashtiriladi demak birinchi apreldan boshlab ommaviy yig'inlar yoki bo'lmasam shu to'y marosimlarida aholi sonini yuzdan ortmasligiga e'tibor qaratish alohida ko'rsatib o'tildi bunda mahalla idoralari shu ichki ishlar xodimlari hamda aholini o'zini shu faollari bilan birgalikda to'y bo'ladigan yoki har xil marosimlar bo'ladigan joylarga chiqib tushuntirish ishlarini o'tkazish ta'kidlandi ijtimoiy masofani saqlash qoidalariga shaxsiy gigiyena qoidalariga dezinfeksion vositalari bilan ishlash qoidalariga amal qilinishi va niqoblarda bo'linishiga bə, ahamiyat berilishiga e'tibor qaratiladi shuningdek maxsus komissiya qarori bilan teatr kino va konsert tomosha dasturlarini tashkil etishda ham bir qator cheklovlar joriy etildi konsert yoki teatr tomoshalarida ham ellik foizdan ya'ni 'shu konsert zalini ellik foiz aholiga xizmat ko'rsatishi belgilab qo'yildi ya'ni oraliq masofani saqlash kerakligi o'sha o'rindiqlarda ham oraliq masofani saqlash kerakligi belgilab qo'yildi antiseptik va maskalardan tashqari boshqa savdo sotiq ishlarini amalga oshirishlari ham taqiqlandi niqoblarda bo'lishi shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilinishi belgilab qo'yildi ellik foizi xudo xohlasa esan omon o'tkazamiz har bitta o'rindiqni bittasini qoldirib bittasini yopamiz qattiq nazoratga olamiz o'sha insonlarga biz har ikki milutda o'sha paytda ham hozir qaytarib turibmiz ovoz yozish nimasini yozganmiz niqobinglarni taqinglar hali karantin tugagani yo'q shu rariyon qilishni iltimos qilamiz har ikki minutda o'zimizga reklamamizni qo'yib turibmiz tomoshaga kelayotgan aholini termometriya bilan o'tkazib agar tana harorati ko'tarilgan aholi bo'lsa ularni albatta cheklab ularni kirgizmaslik hollari yana ta'kidlandi va har bir biletga shu maxsus belgi qo'yilganda ya'ni sog'lom bo'lsangiz tomoshaga tashrif buyuring degan belgi sifatida qo'yilgan shu chiptalar tashkil etilishi ham ta'kidlandi har bitta san'atkor san'atkorn har bitta ishtirokchisi testdan o'tadi shunday hollar <laughs> bo'ldi bir xillardan mana bo'lib o'tgan bo'lsa ham oltita yettitadan chiqdi ular bo'lib ketgan lekin biza ularni ham bu yerga qo'yganimiz yo'qki chunki e, olti oy ichida kiritish mumkin emas ekan ular to'g'ri tushundi mana shu narsalar testimiz juda katta yordam beryapti mediklarimiz ham hammasi shu yerda o'tiradi konsert boshidan oxirigacha oldindan belgilab qo'yilgan shartnoma qilingan konsert tomoshalarining taqdiri qanday kechadi bu borada san'atkorlar va san'at saroylari o'rtasida o'zaro qanday kelishuvlar asosida tomoshalar tashkil etiladi o'zimiz tomonidan saroy tomonidan shu tashkilotchilarga endi imtiyoz qilib beramiz ularni ijarasida ularni o'sha yerda to'laydigan pullariga biz ijaraga qilib beramizki chunki bu konsertlarni o'tkazmasa bu ikkinchi batda qolyotgan <laughs> xalq norozi bo'ladi chunki tomoshabinlarni yo'qotib qo'yamiz odamlarni ishonchidan chiqamiz yana bir masala bugungi kunda maktablarning yopilishi bilan bog'liq holat ham ko'pchilikni qiziqtirmoqda bahorgi ta'til kunlari yana uzaytiriladimi yoki maktablar odatdagi tartibda ta'lim berishni davom ettiradimi agarda aholimiz o'rtasida <laughs> ya'ni o'quvchilar o'rtasida kasallikni bunaqa keskin darajada ko'tarilishi kuzatilsa ya'ni uch va undan ortiq holatlarda bir sinfda ro'yxatga olinsa albatta bu ushbu maktablarni yopish yopilmaslik holatlari respublika o'sha maxsus komissiyaniga taqdim etilgan holda hal qilinadi bugun vaksina olishga tayyorgarlik jarayonlari ham mamlakatimiz hududlari bo'ylab olib borilmoqda va bu holat ham ko'pchiligimiz uchun qiziqarli mavzu tez kunlarda emlash ishlari bosqichma bosqich amalga oshiriladi oltmish besh yoshdan oshgan qariyalardan boshlash emlash shu reja qilib qo'yilgan bosqichma bosqich emlashga kelishlarini ki, so'rab qolaman davlat tomonidan tashkil etilayotgan emlash jarayonlari bepul bo'ladi albatta har qanday tayyorgarlik va ehtiyotkorlik sog'lig'imiz garovi bo'lib xizmat qilishi aniq belgilangan qoidalarga amal qilishimiz esa nafaqat o'zimiz balki butun oila a'zolarimiz sog'lig'i uchun ham muhim sanaladi agarki xavf xatar ortga chekinmasdan turib o'z bilganimizcha harakat qiladigan bo'lsak bundan faqatgina o'zimizga ziyon qilgan bo'lamiz shuningdek bugundan ya'ni 24 martdan boshlab jamoat joylarida shu jumladan yirik dehqon bozorlari va savdo majmualarida tibbiy niqobdan va antiseptik vositalardan foydalangan holda harakatlanish bo'yicha sanitariya gigiyena talablariga qat'iy rioya etilishi bo'yicha nazorat kuchaytirildi 25 martdan boshlab esa kasallik klinik belgilarsiz yoki yengil shaklda kechayotgani sababli uy sharoitida davolanayotgan bemorlar salomatligi nazorati hamda davolanishni tashkil etish maqsadida zarurat bo'lgan hududlar birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalarida mobil brigadalar faoliyati qayta yo'lga qo'yiladi karantin cheklovlarini va sanitariya epidemiologik talablarni buzayotgan fuqarolar belgilangan tartibda javobgarlikka tortilishi shu jumladan ushbu holatlarga yo'l qo'ygan mansabdor shaxslarga nisbatan qonun hujjatlari nazarda tutilgan qat'iy choralar ko'rilishi belgilandi ushbu xabar sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati tomonidan tarqatildi